Jo'la sezonni eng zo'r paltolaridan кашемирный paltolarimizga kelgan. Ulardan bittasi mana shu modelimiz. Eng chiroyli, eng элегантный modellardan bittasi. Bu yoqda натуральный kashemir, ichki qismlari ham qavilgan astarli, утепленный paltoyimiz qishda issiqqina tutadi и shu bilan birga odam ustida элегантный ko'rinadi. Ranglari ham, fasoni ham элегантность качество sini beradi. Bu yoqda кожа bilan kombinatsiya qilingan, ko'rishinglar mumkin. Рукав ida и ремешок i ham кожаный, натуральный кожа bu yoqda. Рукав idagi ham, ремешок i ham olib qo'ysa bo'ladi, olib qo'yib ham kiysa bo'ladi, ya'ni yuvganda ham hech qanaqa неудобство tug'dirmaydi. Ichki qismi mana knopkalar bilan yopilgan, buni yopib qo'ysa bo'ladi mana shunaqa qilib. Качественный furnituralar ishlatilgan, metalli. Orqasida вырез i bor. 36, 38, 40, 42 турецкий razmerlarda paltoyimiz, soni cheklangan, премиальный firmani paltosi.